Diqqat, Damas borlarga noxush xabar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu xabarni ko'rishni istasangiz, video ostida bor yo'q bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, viloyatlarda yo'lovchi tashish uchun Damas avtomobillaridan voz kechiladi. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasini 2022 yilda amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi loyihasida viloyatlar markazlarida Damas rusumli yengil avtomobillar faoliyat ko'rsatuvchi yo'nalishlarni bosqichma-bosqich avtobus va mikroavtobuslar bilan almashtirilishi nazarda tutilgan deyiladi azon.uz manba xabarida.